Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Bugun 24 avgust 2026 yil. Texnologistlar korxonasidan yana bir Maxmol SW 920 modeldagi 0.8 kubalik фронтальный погрузчик imiz челюстный ковш li Farg'ona Yozyovonga Habibullo akamizga sotildi. Akamizdan ishlarga omad. Aka, xaridingiz bilan tabriklaymiz. Hammaga tilagim. Bu texnikaga qiziqinglar, olinglar. Mana biz ikkinchisini oldik. Bo'lva Max, bu челюстный, bu ochiladiganini. Buni tavsiya, mani aytadigan gapim bor bir. Ha, ayting. O'zbekistonda yoshlarimizga bitta yengil mashinani puliga beryapti. Bitta moshina olmangda, yaltirab ko'chada yurgandan ko'ra oling, ishlating, ham o'sha mashinangizni olasiz, ham xalqqa manfaatingiz tegadi bu texnika bilan. Hammaga omad, kelinglar. Mana Max, bu biz sinovdan o'tkazdik, bu ikkinchi texnikamiz.